May iyun oylarida o'tkazilayotgan saylov fuqarolar yig'ini raisi Qavsijida Oqsoqola va uning maslahatchilari saylovi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga muvofiq o'tkazilmoqda. Qonun nomi va matnining deyarli har bir bobida Qavsijida Oqsoqol so'zining takrorlanishi bu lavozimga ayollarning saylanish imkoniyatlarini biroz cheklashi ehtimoli inobatga olinmaganda bu hujjat unga amal qilinadigan bo'lsa, saylovning adolatli o'tkazilishini ta'minlashi lozim. Mahalla jamg'armasi viloyat bo'limlaridan birining ismini oshkor qilmaslikni ma'qul ko'rgan xodima Ozodlik bilan suhbatda qonunga to'la amal qilinayotganini 100% ishonch bilan ta'kidladi. Buning uchun deydi mahalla jamg'armasi xodimi, qonun doirasida nomzodlarni ilgari surishning mukammal mexanizmi ishlab chiqilgan. Akajon, avval O'zbekiston Respublikasi Senatining Oliy Majlis Senatida qaror chiqadi. Keyin shunga qarab respublika ko'maklashuvchi komissiyasi tuziladi. Undan keyin viloyat va shaharlar komissiyalari tuziladi. Ularga asoslab ular komissiyalar tuzilgandan keyin o'sha komissiya joylari tuzilgandan keyin ularda qarorlar chiqqandan keyin mahallalarda ishchi guruhlar tuziladi. Tashkilot korxona rahbarlaridan ishchi guruh tuziladi. O'sha ishchi guruh a'zolari kamida 7 kishidan iborat ishchi guruh a'zolari mahallada nomzodlarda nima deydi, o'sha yerdagi aholining fikrini o'rganib ishchi guruhlarni nomzodlarni oladi. Suhbatdoshimizning fikricha, u sanab o'tgan va eshitilishidan haqiqatan ham mukammal mexanizmga o'xshash tizim mahalla raislarini faqat va faqat fuqarolar saylashini kafolatlaydi. O'tgan oyda Farg'ona shahar Ma'rifat fuqarolar yig'inida o'tkazilgan saylovda Ma'ruf aka Abdurahmonov ham qatnashdi. U kishining aytishicha, bu safargi ovoz berish jarayoni haqiqatan avvalgilardan xolisroq o'tgan. Qonun doirasida qonunni hamma moddalarga rioya qilingan ravishda o'tkazildi. Lekin bundan 2 muddat oldin, 3 muddat oldingi bo'lgan saylovlarda qonun buzilishlari ochiqdan ochiq shunaqa qilishar edi. O'sha bilmadim endi hokimiyatda odamlarni qo'yishganmi, boshqa qilishganmi. O'zbekistonda endi odamlarni fuqarolarni o'z ixtiyori bilan saylanadigan rahbarlar bitta edi shu mahalla fuqarolari yig'ini ekan. Shunda odamlar bilmadim yuragida armonni to'planib qolganligi uchun mahalla fuqarolari yig'ini raisiga saylashga juda katta e'tibor berishadi. Bundan oldingisida masalan bir mahalla komitetining raisini saylashda Farg'ona viloyat kutubxonasini majlislar zalida bo'lgan edi. Shunda ko'rsatilgan nomzodlarning ichidan 3 ta nomzodning ichidan bittasi absolyut o'sha ko'pchilik ovozni ola olmagan. Shunga qaramasdan o'rtadan 2 kun o'tkazib qo'shimcha e'lon qilamiz, boshqa saylov o'tkazamiz deb turib, Farg'ona yog'moy kombinatini choyxonasida biz tanimaydigan odamlar bilan yig'ilish o'tkazib, protokollashtirib, o'sha 3 kishini o'rtasida absolyut ko'pchilikda ovozni olmagan bitta odamni o'tkazishgan edi. Domla Ma'rufjon aka bu safargi saylovdan mahallamizning ko'ngli to'ldi deya qo'shimcha qildi. Farg'onaning Ma'rifat mahallasi ahlidan farqli o'laroq poytaxtning Hamza tumani birlashgan mahallasi fuqarolar yig'iniga saylovlar o'tkazila boshlaganidan beri yaxshi oqsoqolga yalchigani yo'q. 65 yoshli Abduqahor Musayev birlashgan mahalla fuqarosi. Hech qanaqa o'zgarish yo'q. U hali 10 ta qo'shingizdan xotiningizga yoqsa o'tasiz, yoqmasa o'tmaysiz. Men yani bir o'zingizni o'qinaqsizdan o'tkazmaysiz o'lib qolsa ham. Hokimga yo birinchi hokimga yoqishingiz kerak. Ya'ni mahalla oqsoqolining atrofidan laganmizorlar 5-6 ta. Ana bitta go'r bular. Ulardan xalqqa zararu tegsa tegadiki, lekin foydasi tegmaydi. Saylov joriy haftada o'tkaziladi, lekin uning xolis bo'lishiga shubham bor deya taxmin qiladi nafaqaxo'r Abduqahor Musayev. Yo'q, mutlaqo. U hali bizdan qochib yuradi. Xullas, hali yugurdagi deyapman, hokimni yugurdagi u mahalla oqsoqoli emas. Familiyasi Qirg'izboyev. Prost, hali ko'zimga ham ochilmadi. Bo'ldimi bo'ldi. Quroqga. Shu mana bir qo'ng'iroq qilib, mana 7000 ming bo'ladi. Majlis Qirg'izboyev yana qoladi. Boshqa yo'q. Endi hali arablardan agar arendaga olib kelmasak, unda jon kuydiradigan bizda yo'q. Hammasi laganmazor. Toshkent shahar Hamza tumani birlashgan mahallasi fuqarosi Abduqahor Musayev fikrlari edi. Rasmiy hisob-kitoblarga ko'ra, bu safargi saylovlarda 10 mingga yaqin mahalla raisi saylanadi, ularning maslahatchilari soni esa 100 mingdan oshib ketishi mumkin. Darvoqa, qonun matnida Qavsichida oqsoqol so'zining takror-takror kelishi bejiz emasga o'xshaydi, chunki Ozodlik bilan suhbatlashgan o'zbekistonliklarning so'zlariga ko'ra, saylanib bo'lgan raislarning aksari yoki nomzodlari ilgari turilganlarning ko'pchiligi erkaklar ekani ma'lum bo'ldi.